Oilani eshitdi. Bollarga telefon qilaman, dachani gaplashib. Kayfu. Voy. Balki bo'ldi qilarsan? Kimsan sen? Vijdoningman, o'lganim yo'q hali. Har doim mana shunaqa itda ishlab topgan pulingni vechli kerak emas narsalarga ishlatasan. Anta oilang kutyapti. Bo'ldi qilgan? To'g'ri aytasan. Bola yig'ishtiraman. Dachaga chiqmadi u. Bu suvda mo'ze pivo ketadi deb pivo ichib oraman. Biratda mo'ze pivozdan beri tomoni prямо og'ritadigan bo'lsa, Sen bola gapga umuman tushunmas ekansan-a? O'zbekcha bilmasang ruscha gapiraman. Bratan, ne nada? Yaxshi narsalarga ishlatgan pulingni suv ichkinman. Hadib chiqurmayman. bo'pti, hop. Keyin ishlasizlarmi? Yengillardan keldimi? Men keldim, voy. Pul ko'p, pulni xavotir olmay ochiqaman men. Voy asallarim. Ha, bo'lmagin g'irt bir farosatsiz bola ekansan-da o'zi. Men senda yashayotgandan afsuslanib ketdim hozir. Bu eng cho'qqiga chiqqan darajasi bo'ladi. Ishlaring yurishmay qoladi, baraking bo'lmaydi. Yig'ishtir bola. Pasha qo'y. 5 minutga gaplashamiz sen bilan. Voy, onasini ham sen nimaga kirdim? Pulni hammasi ketib qoldi-yu. Kreditni qanaqa to'layman? Uyga ham qistim olganim yo'q. Iflos shayton. Shayton meni yo'lda urdi. Isqat. Ye? Sizlarga mazda-ya? Kayfni qilib aybdor biza. Ha, eplasang qilgan chort. Bayram bo'lyapti.